Assalamu alaikum. Hanjar Begus kanalının abunachilari mana. Bugün mana Jizzax viloyati Zomin tumani 500 qishlog'idamiz. Mana Qo'chqor qo'zlar kelibdi Tojikiston, Dushanbe. Qo'chqor qo'zlar soni 50 ta ekan. Hammasi raketa dumba. Boqmalar. Aka bu yerda soni nechta? 51 ta. O'sha mashhur o'tkir cho'pon. Mana shukr cho'pon 70 kilo qiladi. Dastavka xizmati O'zbekiston bo'ylab bora. Dastavka xizmati O'zbekiston bo'ylab. Bugun yo'lga chiqadi ekan Qo'qon Optum qo'y bozoriga, Boqa Chorsuvga. Bittasini ushlab ko'rsatingchi. Şu bollar bakışadı ki. Aka bunların tirik vazı ne içkide geliyordu? 70, 65. 80. 80 kilometreler en bol. Tanla olsun ki kançıdan beri? Kelishilarda 28da 3 million atrofida baholanadi kelishilarda. Lashing olsa 5 ta 10 ta oladiganlarga qanchadan qilib berasiz? 2.5 2.5 milliondan qilib beradi ekan. Jicha-jicha o'tib ham beradi ekan. Dastavka xizmati O'zbekiston bo'ylab. Soni 50 bitdi. Mana pardoz ishlari olib bormoqda. Mana. O'sha mashhur Ikrom cho'pon. Obunachilarga salom deb qo'ying. Ro'zbek cho'pon. Shukr cho'pon. Mana ertaga bozorga Qo'qon Optum qo'y bozoriga boradi bu hayvon bozoriga. Boqa Chorsu. Dastavka xizmati O'zbekiston bo'ylab. Variantga yo'q. Telefon raqamlar 99lik 106 1684 33lik 306 9807. Mana bulardan 50 bittaning davomi. Kelasizlar, ko'rasizlar. Tanlab olishga 2.5 million, 2 million 400 ming so'mdan qilib beradi ekan. Lashimga bo'lsa bir joyda bo'lsa 24.5 dan bo'lsa beradi ekan. Ya'ni kelishiladi ekan. Mana. Boqma, Tojikiston, Dushanbe. Mana shukr cho'pon. O'tkir cho'pon ekalasi boqishgan ekan. Bugün yo'lga chiqadi qo'ydi. Qo'qon Boqa Chorsu hayvon bozoriga. Boyaga aytilgan telefon raqamiga telefon qilasizlar. Shuning bilan syomkamiz tugadi. Yoqsa like, yoqmasa dislike. Kanalimizga yangi obunachi bo'lsangiz, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingizni unutmang.
Ötkür Çopan, Şükür Çopan. Mana ikalasi boqgan. Manzil Jizzax viloyati Zomin tumani 500 qishloq. Tojikistondan olib kelingan.